Assalomu alaykum. Biz darsimizni davom ettiramiz. Demak, bugungi o'tadigan mavzuyimiz matnli masalalarning tenglamaga oid qismini o'tib chiqamiz. Demak, tenglamalarni biz bilamiz. O'sha chiziqli tenglamalarni o'zini yoki kvadrat tenglamalarni yoki parametrik tenglamalarni yechishni o'rgandik. Endi bu safar biz masala ishlaganda tenglama tuzib yechadigan holatlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi galda biz ba'zi qiymatlarni ko'rishimiz kerak bo'ladi. A, B va C sonlarning o'rtacha arifmetik qiymati. O'rtacha arifmetik deyilganda nechta son berilsa, hammasi qo'shiladi bir-biriga va nechta son bo'lsa, o'shancha songa bo'linadi. Bu yerda biz faqatgina 3 ta sonni olganimiz uchun 3 ga bo'layapmiz. Lekin misol uchun deylik 10 ta son berilgan bo'lsa, 10-ovi ham qo'shiladi-da 10 ga bo'linishi kerak bo'ladi. Yoki keyingi ko'rinishi A, B va C sonlarning o'rtacha geometrigi. Nechta son bo'lsa, hammasi ko'paytiriladi va o'sha darajali ildizga olinyapti. Biz bu yerda ko'ryapmizki, kubni, ya'ni 3 darajali ildizni ko'ryapmiz. Nimaga shunaqa? Chunki A, B va C soni 1, 2, 3 ta son bo'lgani uchun 3 ta sonni o'rtacha geometrik deganda 3-ovi ham ko'paytiriladi, faqatgina kub ildizga olinadi. Agar misol uchun 5 ta son deb oladigan bo'lsak, 5-ovi ham ko'paytiriladi-da, unda 5 darajali ildizga olinar edi. Va keyingisi A, B va C sonlarning o'rtacha proporsional qiymati. Bu juda ham oddiy. Nechta son bo'lishidan qat'i nazar, bu hammasi ko'paytiriladi, faqatgina kvadrat ildizga olinishi kerak bo'ladi. Masalan, deylik o'sha 15 ta son bo'ladimi, 20 ta son bo'ladimi, nechta bo'lsa ham, hammasi ko'paytirilib, faqatgina kvadrat ildizdan chiqarilishi kerak bo'ladi. O'rta geometrik bilan farqi shunda. O'rta geometrikda ildizning darajasi soniga qaraydi, nechta sonligiga, lekin o'rta proporsionalda bu o'zgarishsiz qoladi. Endi mana biz o'rtacha arifmetikdan ketadigan bo'lsak, mana shunga doir misoldan ko'ramiz. Birinchi masala x -2.10 va 3.10 sonlarining o'rta arifmetigi 0.12 ga teng x ni so'ragan. 3 ta sonning o'rtacha arifmetigi bo'ladigan bo'lsa, 3 ovni ham qo'shamiz. X ga -2.10 ni va 3 3 ni qo'shamizda buni 3 ga bo'lamiz va uning javobi 0.12 ga teng ekan. Makhrajdagi 3 ni ko'paytirib yuborsak bir tomonga, bu 0.6 bo'lib qoladi. Buni hisoblaydigan bo'lsak, minus ga plus ayriladi. 3 u 10 dan 3 dan 2 u 1 dan ayiramiz. Shunda x qo'shib 1 u 2 barobar 3 kara 0.2 0.6 ga teng bo'ladi. Tenglamani yechadigan bo'lsak, 0.6 dan 1 u 2 ni ayiramiz. X teng minus 0.6 ga teng bo'lib biladi. Ya'ni o'sha noma'lum yashiringan son minusdan 0.6 ga teng bo'lib qolar ekan. Endi ikkinchi misolimiz uzunliklari har xil bo'lgan 8 ta yog'och berilgan, ularning o'rtacha uzunligi 10 dsmga teng. Shu yog'ochlarga yana bitta yog'och qo'shildi, natijada ularning o'rtacha uzunligi 12 dsmga teng bo'ldi. Qo'shilgan yog'ochning uzunligini aniqlang. O'sha o'rtacha arifmetik bo'yicha ishlashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda mana 8 ta sonning o'rtacha arifmetik deyilganda A, B, C faqat bu yerda noma'lum son berilgan, ya'ni o'sha uzunligini aytmagan. Shuning uchun 8 tasini qo'shamizda 8 ga bo'layapmiz va bu 10 ga teng ekan. Bo'lingan 8 ko'paytirib bo'lib o'tsa, A qo'shib B qo'shib C qo'shib hokazo D teng 80 bo'ladi. Endi masalaning ikkinchi sharti bo'yicha o'sha yog'ochlangan bitta yog'och qo'shilgan. Shunda A plus B plus C qo'shib D bu 8 ta yog'och uzunligi edi. Qo'shilyapti 9-chi yog'och, ya'ni X bo'lib xizmat qiladi bu yerda. O'sha A qo'shib B qo'shib C va D ni o'rniga biz mana bu topgan qiymatimiz 80 ni qo'yishimiz kerak bo'ladi. 80 ni mana A plus B qo'shib C ni o'rniga qo'yamiz, D ni o'rniga. Va yana bitta jihati bu yerda bo'lingan 9 ni ko'paytiramiz 12 ga. 9 ga 12 ko'paysa 108 ga teng bo'lib biladi. A dan to D gacha bo'lgan son yig'indisi o'rniga 80 ni qo'ydik. Faqat noma'lum 9-chi yog'och uzunligi qolyapti, ya'ni x 108 ga teng. Shunda x topib olsak, 108 dan 80 ni ayiramiz, javob 28 ga teng bo'ladi. O'sha qo'shilgan yog'ochning uzunligi 28 ga teng ekan. Va misolni yechilish tartibiga e'tibor qaratamiz. Bu yerda o'sha o'rtacha arifmetik qiymat va keyin tenglama sistemasi orqali ketyapmiz. Endi ikkinchi misolimiz n soni 10, 12 va m sonlarining o'rta arifmetikidan 1.5 barobar ko'p, m ni n orqali ifodalang deyapti. Bu yerda ko'p soni qaysi? Ko'p soni n soni. Agar biz 10, 12 va m larning o'rtacha arifmetikini topadigan bo'lsak, 10 ga 12 va m qo'shiladi, 3 ga bo'linadi. Nimaga 1.5 ni ko'paytiryapmiz? Chunki n soni o'sha 3 ta sonning o'rtacha arifmetikidan 1.5 barobarga ko'p deyapti. Bu ko'p.
bu kem. Eğer biz kemige bir yarımını kopartırdıken bolsak, kopiye teng boladı de tutsak boladı. Ya ki tezkarsige, yani o şey kopini bir yarımge bol koysengiz ham bolaveradi. Bunun farkı yok. Endi hisoblashga oson bo'lishini qilyapmiz. Bu yerda biz bunu qisqartirib tashlaymiz. 3 bilan 1.5 ni qisqartiradigan bo'lsak, bu yerda 2 qoladi. Suratlarni qo'shib ketamiz. 10 ga 12 ni qo'shsa 22 qo'shuv m taqsim 2 barobar n qoladi. Makhraj ko'paysa n ga 22 qo'shuv m barobar 2 n bo'ladi. Savol sharti m ni deyapti, n qoladi yozing deyapti. M ni qoldirib qolganini olib o'tsak, m barobar 2 n ayrilgan 22 degan son qoladi. Mana m ni qiymati shunga teng bo'lib bilar ekan. Javob shunga teng. Endi keyingi misolimiz, mana biz tenglama tuzib yechadigan misollarga ham kelyapmiz. 3-chi masala, onasi 50, qizi 28 yoshda. Necha yil oldin qizi onasidan 2 marta yosh bo'lgan. Demak, necha yil oldin deyapti bu yerda. O'sha ma'lum bir yil oldin deyishimiz uchun o'sha ma'lum yilni biz X yil deb olamiz. Albatta o'sha ma'lum yil oldin bo'lsa, onasining yoshidan ham o'sha yil ayriladi, qizining yoshidan ham o'sha yil ayrilishi kerak bo'ladi. Demak, 50 dan ayiramiz x ni, 28 dan ayiramiz x ni, ikkalasidan ham ayrilyapti yoshlar va o'sha necha yil oldin bo'lgan bo'lsa deyapti, qizi onasidan 2 barobar kichik bo'ladi. Agar biz qizining yoshiga ko'paytirsak 2 ni, onasining yoshiga teng bo'lish kerak bo'ladi. Mana tenglamasini tuzib oldik. Tenglamani yechishimiz kerak. Kaosni ochib ishlaymiz. 50 minus x barobar kaos sotsak, bu yerda 56 minus 2x degan tenglik hosil bo'ladi. Minus 2x bir yakka o'tadi. 2x dan 1x dersek, x ning o'zi qoladi. 56 dan 50 dersek, 6 qoladi. Demek x barobar 6, 6 yil avval. Haqiqatdan ham o'ylab ko'rsak, onasi 50 yoshda bo'lsa, 6 yil avval 44 yosh bo'lgan. Qizi 28 yosh bo'lsa, 6 yil avval 22 yosh bo'lgan. 44 esa 22 dan 2 barobar katta bo'ladi. Javob haqli ravishda 6 ga teng ekan. Keyingi misol, 4-chi masala. Ota o'zini katta o'g'lidan 3 barobar katta, kichik o'g'ldan esa 40 yoshga katta. Katta o'g'li esa ukasidan 3 marta katta bo'lsa, katta o'g'lining yoshi nechada deb savol qo'yapti. Bu yerda bizda 3 ta noma'lum bo'ladi. Otani o'zini x bilan belgilashimiz kerak bo'ladi. Katta o'g'lini esa y bilan va kichik o'g'lini z bilan belgilash kiritib olishimiz kerak bo'ladi. Mana ko'ryapmizki, otani yoshi x ga teng bo'ladigan bo'lsa, katta o'g'lining yoshi y bo'ladigan bo'lsa, aytayaptiki, otasi katta o'g'ldan 3 barobar katta deyapti. Katta o'g'lini yoshiga 3 ko'paytirilsa, otaning yoshiga teng bo'ladi. Ota deyapti, kichik o'g'ldan 40 yoshga katta deyapti. Albatta, kichik o'g'lining yoshiga 40 ni ko'rsak, bu otaning yoshiga teng bo'lib bo'ladi. Va katta o'g'lini yoshi kichik o'g'il yoshidan 3 barobar katta. Kichik o'g'ilga ko'paytirsak 3 ni, katta o'g'lining yoshiga teng bo'la oladi. Endi bir xil noma'lum qilib ishlashimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun ham biz bu yerdan z top bo'lamiz. Z topadigan bo'lsa y taqsim 3 ga teng bo'ladi. Va biz mana bu x barobar 40 qo'shilgan z ni o'rniga x ni o'rniga 3 y ni qo'yamiz. Mana x barobar 3 y ga teng edi. X ni o'rniga qo'ydik 3 y ni. Barobar 40 qo'shilgan z ning o'rniga topgan sonimiz y taqsim 3 ni qo'yishimiz kerak bo'ladi. O'rtadagi ifodaga qo'yapmiz va bu faqatgina y noma'lumni tenglama hosili bo'lyapti. Agar kasining makhraji 3 ga teng bo'ladigan bo'lsa, har bitta songa 3 dan uy makhraj berishimiz kerak bo'ladi. 3 dan 40 ga ham beramiz, 3 dan 3 ga ham beramiz. Natijada 9 y barobar 1 sigma qo'shilgan y hosil bo'ladi. 9 dan 1 ni ayirsak 8 y teng 1 sigma qoladi. Va o'sha 1 sigmani 8 ga bo'lsak, o'sha 15 yoshga teng bo'ladi. Bu katta o'g'lining yoshi. Biz qolgan noma'lum topib qo'ysak ham bo'laveradi. Mana misol uchun 15 ni qo'yadigan bo'lsak, o'sha otaning yoshi 45 yoshga teng bo'ladi deb ketsak bo'ladi. Otaning yoshiga o'sha 45 ni ko'rsak, kichik o'g'lining yoshi 5 ga teng bo'ladi deb ketsak ham bo'ladi. Lekin bizdan so'ralgan yosh o'sha katta o'g'lining yoshi bo'lgani uchun shu yerda to'xtatib qo'ysak ham bo'ladi. Va endi keyingi misolimiz, Anvar bir son o'yladi. Bu songa 1 ni qo'shib, so'ngra uni 2 ga ko'paytirdi. Ko'paytmani 3 ga bo'ldi va bo'linmadan 4 ni ayirdi. Natijada 5 soni hosil bo'ldi. Anvar qanday son o'ylagan? Demak, bu yerda o'sha o'ylangan sonni biz noma'lum son deyishimiz kerak. Amallarga qarasak, o'sha son qo'shilyapti, ko'paytirilyapti, bo'linyapti va ayrilyapti. Ketma-ket ketishimiz kerak bo'ladi. Anvar o'ylagan son x bo'lsa, o'sha o'ylangan songa 1 ni qo'shdi. O'sha soniga 2 ni ko'paytirdi va o'sha sonni 3 ga bo'ldi.
va chiqqan sondan 4 ni ayirdi. Javob 5 bo'ldi. Mana biz tenglamada, ya'ni misolda nima deyilayotgan bo'lsa shuni qilyapmiz. Endi mana shu noma'lum x ni topishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda -4 bir yakka o'tadi +4 bo'lib 9 bo'lib qoladi va bo'lingan 3 ham ko'paytiruv bo'lib o'tish kerak bo'ladi. Natijada mana x qo'shuv 1 ko'paygan 2 9 kere 3 bundan 27 soni hosil bo'ladi. X qo'shuv 1 o'sha 27 sonini 2 ga bo'lamiz. 27 ni bo'lsak 2 ga 13.5 degan son hosil bo'ladi. Va o'sha x ning o'zini qoldirib 13 u 5 dan 1 ni ayirsak, o'ylangan son 12.5 ga teng ekan. Demek bu yerda o'sha Anvar o'ylagan son 12.5 ga teng ekan deb ketamiz. Keyingi misol bu o'sha proporsional sonlarga nisbatan misolni ko'ramiz. Mana 6-chi masala. 434 sonni 15 va 16 sonlarga teskari proporsional sonlarga ajrating deyapti. Xo'p, biz e'tibor qaratamiz teskari so'ziga. Albatta, bir son ikkinchi songa teskari deyilsa, o'sha son bilan teskari son ko'paytmasi 1 ga teng bo'lishi kerak. Masalan, 7 ga teskari son deyilsa, bu 1/7 ga teng bo'ladi yoki a ga teskari son bo'lsa, 1/a bo'lishi kerak bo'ladi. To'g'ri proporsional bo'lsa, buni yo'l oson, o'shani x deb ketaveramiz. Lekin teskari proporsional bo'lsa, uni kasr qilishimiz kerak bo'ladi. 15 va 16 ga teskari proporsional bo'lsa, x ni ham 15 ga bo'lamiz, ikkinchi sonni 16 ga bo'lib yozamiz va hosil bo'lgan tengliklarni qo'shib 434 ga tenglaymiz. Bu bittagina tenglama hosil bo'ladi. Kasrlarni qo'shganda bir-biriga makhraj bersak, bunisiga 16 dan, bunisiga 15 dan bersak, 16x qo'shib 15/240 teng 434 soni hosil bo'ladi. 16 ga 15 ni qo'shganda 31 bo'ldi. Makhrajdagi 240 sonini ko'paytiradigan bo'lsak 434 ga 31x barobar 434 ko'paygan 240 soni hosil bo'ladi. Mana shu tenglamamizni davom ettiramiz. 31x barobar ko'paytmani hisoblaydigan bo'lsak 104160 degan tenglik hosil bo'ldi. Va bu yerda ko'paygan 31 bo'lingan bo'lib o'tsa 104160 ni bo'lamiz 31 ga. Javob 3360 degan son hosil bo'ladi. Demak, o'sha son, ya'ni x soni 3360 ga teng. Lekin bizda o'sha 15 va 16 ga teskari proporsionalga ajrating deyapti. Shuning uchun hosil bo'lgan 3360 sonni 15 ga ham bo'lamiz va 16 ga ham bo'lishimiz kerak. Agar 3360 ni 15 ga bo'lsak, bunda 224 soni hosil bo'ladi va 3360 sonni 16 ga bo'lsak, bunda 210 soni hosil bo'ladi. Demak, o'sha teskari ajratilgan sonlar 224 va 210 soniga teng bo'la olar ekan. Endi keyingi savolimiz bu ham o'sha masala tuzib yechiladigan misollardan. 7-chi masala. 3ta brigada 768 sentinel makkajo'xori yig'ishtirdi. 2-chi brigada birinchisiga nisbatan 2 marta ko'p. 3-chi brigada esa ikkala brigadaga qancha yig'ishtirgan bo'lsa, shuncha makkajo'xori yig'ishtirdi. 2-chi brigada qancha makkajo'xori yig'ishtirgan? Demak, bu yerda ham belgilash kiritishimiz kerak bo'ladi. 1-chi brigada bu x bo'ladi. 2-chi brigada y bo'ladi. Va 3-chi brigada Z bo'ladi. Shunda 3ta brigadani yig'ishtirgan makkajo'xorisini ko'radigan bo'lsak, bu 768 sentinelga teng bo'la oladi. Masala sharti bo'yicha aytayapti, 2-chi brigada birinchisiga nisbatan 2 barobar ko'p deyapti. Albatta, bu yerda ikkinchisi ko'p bo'ladi. Ikkinchisi teng bo'ladi birinchisiga. Qachon? Qachonki kamiga ko'paytirsak 2 ni yoki teskari ko'pini 2 ga bo'lsa ham bo'ladi. Yoki bunda qilsak ham ancha oson bo'ladi. Ko'pi teng bo'ladi kamiga, qachonki kamiga 2 ko'paytirilsa, shart bo'yicha albatta. Va 3-chi brigada 1 va 2 qancha yig'ishtirgan bo'lsa, 3-chisiga teng bo'ladi deyapti. Ya'ni o'sha ikkala brigadan yig'indisiga teng bo'ladigan 3-chi brigada yig'ishtirgan makkajo'xori. Endi biz hammasini bir xil noma'lum qilishimiz kerak bo'ladi albatta. Mana bu tenglikda o'shaning uchun Y ning o'rniga biz 2x ni qo'yamiz. Mana bu 2x ni y barobar 2x dan 2x ni qo'ysak, mana shu y ning o'rniga bunda z barobar 2x qo'shi x hosil bo'ladi. Albatta, 2x ga 1x qo'shsak, bundan z barobar 3x soni hosil bo'lib biladi. X qo'shilgan y qo'shi z da, x o'z o'rnida qoladi. Y ning o'rniga 2x soni qo'yiladi. Mana o'rniga qo'yapmiz va z ning o'rniga biz hosil qilgan ifoda 3x soni qo'yiladi. Mana z o'rniga 3x ni qo'ydik. Mana shu tenglamani tenglaymiz 768 ga, chunki shunga teng edi. Agar bilan qo'shadigan bo'lsak, 1 ga 2 3, 3 ga 3 6x, 6x ning 768 soni hosil bo'ladi. Va bu yerdan biz x topadigan bo'lsak, 768 ni
6 ga bo'lamiz, x barobar 1,8 bo'ladi. O'sha birinchi brigada yig'ishtirgan makkajo'xorini biz topyapmiz. Lekin bizdan so'ragan, ikkinchi brigadan so'ragan, uni topish uchun 2 kere, ya'ni y barobar bizda 2x ga teng edi. X teng o'rniga 1,8 ni qo'yadigan bo'lsak, y barobar 2 kere 1,8 javob 256 sentnerga teng bo'la oladi. Ya'ni o'sha ikkinchi brigada yig'ishtirgan makkajo'xorini biz topyapmiz. Endi 8-chi masala, bu ham o'sha tenglama tuzib yechiladigan misollar. Demak, yaylovda qo'ylar va g'ozlar boqilayotgandi. Bola sanaganda ularning boshlari 30 ta, oyoqlari soni esa 96 ta chiqdi. Yaylovda qancha qo'y boqilgan? Demak, biz bu yerda qo'ylarni x va g'ozlarni y bilan belgilashimiz kerak. Ularning bosh soni 30 ta deyapti. Bosh soni bo'ladigan bo'lsa, biz qo'ylarni va g'ozlarni ko'rsak, 30 boshga teng bo'lar ekan. Endi bu yerda qo'yda 4 ta oyoq bo'lgani uchun oyoqlar soni deyapti-da, chunki masala sharti bo'yicha qo'yda 4 ta oyoq bo'lgani uchun 4x deb belgilash kiritayapmiz. G'ozda 2 ta oyoq bo'lgani uchun 2x deb belgilash kiritayapmiz va uni oyoqlar soni 96 ga tenglayapmiz. Mana bu bizda tenglamalar sistemasi hosil bo'lgan bo'ladi. Bosh soni va keyin oyoqlar soni bo'yicha tenglamalar sistemasini ishlaymiz. Bu yerda biz y ni nollashtiramiz. Uning uchun birinchi tenglikka -2 dan ko'paytiramiz. Natijada -2x -2y barobar -60 soni hosil bo'ladi. Agar biz uni qo'shib yuborsak, -2 +2 0 bo'ladi va -2x qo'shib 4x dan 2x hosil bo'ladi. 96 dan 60 tansak 36 qoladi. 36 ni 2 ga bo'lsak, x ni qiymati 18 ga teng bo'ladi. Demak, 18 ta qo'y bor ekan. Va x ning o'rniga 18 ni qo'ysak, unda y hosil bo'ladi 30 dan 18 ni ayirganimizga. 12 bosh bu yerda g'ozlar bor ekan. Mana biz tenglama orqali topib olyapmiz. Va keyingi misolimiz 9-chi masala. 9.6 tonna yukni tushirish uchun bir nechta ishchi jo'natildi, lekin ulardan ikkitasi boshqa ishga yuborildi. Shu sababli qolgan har bir ishchi 0.124 tonna ko'p yuk tashidi. Agar har bir ishchi bir xil miqdordagi yukni tushirgan bo'lsa, yukni tushirishda qancha ish ishlagan? Qaranglar, demak bu yerda biz sistema qilishimiz kerak. X ta ishchi y kilogrammdanmi yoki tonnadanmi yuk tushirsa, albatta kilogramm bo'ladi bu yerda. X ta ishchi y yukni tushirsa, albatta 9.6 ni tushirib bo'lish kerak bo'ladi. Shuning uchun ishchilar soniga o'sha yuk soni ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Lekin shart bo'yicha ikkita ishchi deyapti ketgan, ya'ni boshqa ishga jo'natilgan. Shuning uchun ishchi sonidan 2 ni ayirishimiz kerak bo'ladi. Yuk soni esa ortgan, chunki albatta tabiiyki, ishchi soni kamaygandan keyin qolgan ishchilarga o'sha yuklama ortadi. Shuning uchun ham 0.24 ni biz unga qo'shishimiz kerak bo'ladi. Lekin o'shalarni ko'paytiramiz, ya'ni chunki 9.6 ni tashib bo'lganda baribir. Shuning uchun ham o'sha ishchi soni bilan yuk hajmini ko'paytiradigan bo'lsak, baribir tashib bo'lingan yukka teng bo'lib biladi. Endi ikkinchi tenglamasini biz ochadigan bo'lsak, kauslarni bu yerda x ko'paygan y va x ga 0.24 x -2 ga y -2y -2 ga 0.24 -dan 0.48 barobar 9.6 ga teng bo'ladi. X ko'paygan y teng o'rniga 9.6 qo'yiladi. Natijada 9.6 qo'shib 0.24 x -dan 2y -dan 0.48 teng 9.6 qoladi. Tenglikni bir qismidagi 9.6 soni bilan keyingi qismidagi 9.6 sonlar nollashib keta oladi. Shunda 0.24 x -2y -0.48 teng 0 degan tenglama hosil bo'ladi. Endi biz mana shundan y topib olamiz. Ya'ni -2y ni bir yoqqa o'tkazadigan bo'lsak, qolgan sonlar qoladi. Keyin uni biz 2 ga bo'ladigan bo'lsak, y barobar -dan 0.24 va qo'shib 0.12 x ga teng bo'lar edi. O'rniga qo'yish usuli orqali y ning o'rniga mana shu y ning qiymatini olib qo'yishimiz kerak. Agar mana shuni olib qo'yadigan bo'lsa y ning o'rniga, unda x ko'paygan kavsda -0.24 qo'shilgan 0.12 x teng 9.6 degan tenglama hosil bo'ladi. Agar biz kavsni ochadigan bo'lsak, unda -0.24 x va qo'shib 0.12 x ning ikkinchisi barobar 9.6 degan kvadrat tenglama hosil bo'ladi. Kvadrat tenglamani biz 0.12 x kvadrat -0.24 x -9.6 barobar 0 ko'rinishiga keltirib qo'yamiz. Uni yechamiz. Uning birinchi ildizi 10 ga teng va ikkinchi ildizi 8 ga teng bo'ladi. Biz bu yerda 10 ni olamiz. Katta son bo'lgani uchun o'sha 10 sonidan
ikkini ayıramız. Nimaga? Çünkü o'zi dastlab ishlar soni 10 ta edi. Fakat keyin yükünü tushirib bo'lgandan keyin 2 ta ishchi kam edi. Yani 2 ta ishchi yük tushirmagan. U boshqa ishga jo'natilgan edi. Shuning uchun 10 dan 2 ni oladigan bo'lsak 8 ta ishchi bilan yüklerini tushirgan hisoblanadi. Javob 8 ga teng ekan. Mana biz shuning bilan tenglamaga oid bo'lgan misollarni ko'ryapmiz. Unda o'sha birinchi galda mantiqan fikrlar juda muhim o'rin tutadi. Ya'ni o'sha tenglamasini tuzib olishga asosiy e'tiborimizni qaratishimiz kerak bo'ladi. Endi bundan keyingi mavzularimiz ham matnli masalalarga bag'ishlangan bo'ladi. Buni keyingi darsimizda kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.